O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi, O'zbekistonlik ishbilarmon, ayni paytda Xalqaro boks federatsiyasi AIBA prezidenti vazifasini bajarayotgan G'ofur Rahimov va uning turmush o'rtog'i ekani ishonilayotgan Lola Rahimovalarni qidiruvga berdi. AQSh Moliya vazirligi qora ro'yxatiga kiritilgan Rahimovga O'zbekistonda 2013 yilda ham qidiruv e'lon qilingan, lekin 2 yil avval uning ismi qidirilayotganlar ro'yxatidan g'oyib bo'lgan edi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligining ismi sir qolishini istagan mulozimi vazirlik saytida 67 yoshli Rahimov G'ofur Arslonbek Ahmedovich O'zbekiston Jinoyat kodeksining 165 moddasi ya'ni tovlamachilik, 240 moddasi ya'ni jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish va 228 moddasi ya'ni hujjatlar muhrlar tayyorlash va ularni qalbakilashtirishda gumonlanib qidirilayotgani haqidagi e'longa ozodlik e'tiborini qaratdi. Mulozim shuningdek qidiruvga berilgan yana bir fuqaro 50 yoshli Rahimova va Lola Jabborovnaning ham qidiruvga berilganiga e'tibor qaratar ekan, bu ayol G'ofur Rahimovning turmush o'rtog'i deb iddao qildi. G'ofur Rahimov va Lola Rahimovaning qidirilayotganlar ro'yxatida qayta paydo bo'lishi yuzasidan o'z savollarini berish uchun Ozodlik O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi bilan 3 kun davomida bog'lanishga urindi. Nihoyat 14 iyun kuni vazirlik matbuot xizmati mulozimi bu haqda izoh bera olmasligini aytish bilan cheklandi. Ayni paytda 14 mart kuni G'ofur Rahimov nomini xalqaro qidiruvga berilganlar ro'yxati e'lon qilinadigan Interpol saytidan topib bo'lmadi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi G'ofur Rahimovga 2013 yilning fevralida ham qidiruv e'lon qilgan. O'sha paytda O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati unga qarshi jinoyat ishi ochgani ham xabar qilingan edi. 2016 yil 15 sentyabr kuni esa G'ofur Rahimov ismi Interpolning O'zbekistondagi milliy vakolatxonasi qidiruv lentasidan olib tashlangandi. AQSh qora ro'yxatiga kiritilgan o'zbekistonlik taniqli ishbilarmon va metsenant G'ofur Rahimov shu yilning yanvar oyida Xalqaro boks federatsiyasi AIBA prezidenti vazifasini bajaruvchi etib tayinlangan edi. AIBA rasmiy saytida qayd etilishicha, uning nomzodi Rossiya Federatsiyasi tomonidan ko'rsatilgan, O'zbekiston boks federatsiyasi ham qo'llab-quvvatlagan haqida Ozodlik xabar bergan edi. 2012 yilda AQShning Moliya vazirligi dunyoda faoliyat yuritayotgan va kelib chiqishi sobiq Sovet o'lkalaridan bo'lgan uyushgan jinoiy tashkilotning 7 a'zosi va 2 yapon mafiyasiga qarshi jazo choralarini kiritgandi. AQSh qaror ro'yxatiga kiritilganlar orasida G'ofur Rahimov ham bor. AQSh Moliya vazirligi G'ofur Rahimovni Markaziy Osiyo mamlakatlarida giyohvand moddalarini ishlab chiqarish asosiy sohasi bo'lgan uyushgan o'zbek jinoiy guruhining rahbarlaridan biri deb ta'riflagan. Uyushgan jinoyatga aloqador ko'riladigan shaxsning AIBA'ga muvaqqat prezident etib saylanishidan esa Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi chuqur xavotirga tushgani haqida Britaniyada chiqadigan Guardian nashri xabar bergan edi. AIBA ichidagi manba esa Guardian'ga G'ofur Rahimov hech qachon hech qanday jinoyatda aybdor deb topilmagani va tuhmat qurboniga aylanganini aytgan. Manbaga ko'ra, Rahimov hozirda AQSh Moliya vazirligi qora ro'yxatidan o'z nomini olib tashlashga erishmoqchi. G'ofur Rahimovning o'zi ham o'tgan oy AIBA saytida e'lon qilingan bayonotida uyushgan jinoiy guruhlar bilan hech qachon aloqada bo'lmaganini bildirgan.